Andijon viloyati mamlakatimizda hududiy jihatdan kichik bo'lsa-da aholining joylashishi yuqori viloyat hisoblanadi. Ya'ni yer resurslarining aholi soniga nisbatan kamligini ko'rsatib turibdi. Viloyatda oziq-ovqat xavfsizligi aholini tabiiy me'yordagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash, bozorni mahsulotlar bilan to'ldirish, narx-navoni barqaror ushlab turish asosiy dolzarb vazifalardan biriga aylanib qolgan. Bu esa viloyatda har bir qarich yerdan samarali foydalanish, yerlardan yiliga kamida 3-4 martadan hosil olish, mahsulot yetishtirishda hosildorlikni oshirib, hajmini ko'paytirishni taqozo qilmoqda. Shuning uchun ham viloyatda har yili qishloq xo'jaligi ekinlarini joylashtirish va o'z muddatlarida ekishni tashkil qilish bo'yicha alohida nazorat ostida tizimli ishlar tashkil qilib boriladi. Xuddi shunday joriy yil hosili uchun qishloq xo'jaligi ekinlarini ekish ishlarini yakunlash, ko'chatlarni to'liq undirib olish, vegetatsiya davrida agrotexnik tadbirlarni sifatli tashkil qilish ishlari barcha mutasaddilar va mutaxassislar nazorati va amaliy yordami orqali dehqonlar tomonidan amalga oshirib kelinmoqda. Davlatimiz rahbari raisligida joriy yilning 15-aprel kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida bergan topshiriqlari zamirida aholining turmush farovonligini oshirishga qaratilgan muhim vazifalar turibdi. Paxtachilikda yuqori hosil olish niyatida bo'lgan andijonlik bobo dehqonlar eng avvalo agrotexnik tadbirlarni uyushqoqlikda va tizimli amalga oshirishni reja qilishgan. Viloyatda bugungi kunda 79 ming gektardan ziyodroq paxta maydonlarida mana bunday niholar undirib olindi va hozirda parvarishga alohida e'tibor qaratilyapti. Maqsad 50 sentnerdan yuqori bo'lgan hosilni ko'tarishdan iborat. Assalomu alaykum Farhod aka, umuman mana shu paxtachilikda yuqori hosil olish uchun mana viloyat seminari tashkil etilyapti. 50 sentnerdan yuqori bo'lgan hosildorlikka erishish. Endi ayrim hududlarimizda 60, 70, 80 sentnergacha o'z-o'zidan hosil olish imkoniyati bor. Va bu yil juda ob-havo ham bir injiqroq keldi. Ko'kartirib olish, umuman mana shu niholarni parvarishlashda agrotexnikaga e'tibor qaratish kerak. Bu borada qilinish kerak bo'lgan ishlarga to'xtalib o'tsak. Andijon viloyatida 79 ming gektar yerga ertaroq chigitni ekkanmiz. Buni ko'proq intensiv usulda plyonka ostiga 40 ming gektardan oshiq maydonni plyonka ostiga ekkanmiz. Hozirgi kunda paxtalarimiz 1-2 kultivasadan chiqib, chizillash, rixlenadan agrotexnik tadbirlar o'tkazib, hozirgi kunda o'g'itlashni boshladik. Paxtani qancha ishlovni tez bersak, tez bunga agrotexnikani qiladigan bo'lsa, shuncha erta pishadi. Bundan tashqari muhtaram prezidentimizni qator qarorlariga asosan hech qanaqa yoqilg'idan, o'g'itdan fermerni muhtojligi boshqasi yo'q. Hamma narsani klaster tizimi, klaster dalan tepasiga olib kelib beryapti. Undan ham tashqari yana tomchilar sug'orishga o'tganmiz. Bu 50 sentnerdan tashqari 60-70 sentnerdan hosil olayotgan fermerlarimiz ham bor. Jumladan joriy yilda viloyatda jami 25 ming gektarga, shundan 15 ming gektarni g'o'za qator orasiga soya ekish belgilangan. Bugungi kunga qadar soya ekish ishlari deyarli yakunlandi. Ertangi vazifa esa ekilgan maydonlarda to'liq ko'chatlarni undirib olib, parvarishlashni sifatli tashkil qilish. Shuningdek, viloyatda yer maydonlaridan samarali foydalanishni tashkil qilish maqsadida paxta va g'alla ekilgan maydonlarning dala chetlariga ariq, zovur, kanallar bo'ylariga oshqovoq, kartoshka va boshqa sabzavot ekinlari ekish hisob kitob qilingan. Bugungi kunga qadar qariyb 85% uzunlikda ekish ishlari amalga oshirildi. Shundan g'o'za maydonlari chetiga ekish ishlari ham yakunlanib bormoqda. Dala chetlariga ekishning afzalligi shundaki, xo'jalik ishchilari uchun dala ishlari vaqtida qozonni qaynashi uchun tayyor mahsulot zaxirasini chiqarib turadi. Bu esa tajribalarda sinalgan holat. O'z navbatida davlatimiz rahbarining Qashqadaryo viloyatiga qilgan tashrifida ham bu borada aniq vazifalar belgilab berildi. Yerga yer qo'shish masalalari bu fermerga, klasterga qolaversa, mana shu xalqimizga juda katta foyda bo'lar ekan. Mana shu ma'lum bir yer maydonlarining qo'shilishi hisobiga oziq-ovqat xavfsizligi ta'minlanadi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladi. Fermer xo'jaligini yer maydonlaridan unumli foydalaniladi. Umuman mana sizlar tomonidan qilinayotgan ishlarga to'xtalib o'tsak, Andijon viloyatida 2000 gektar yerlarni zakan zovurlari bo'yida yotgan roshlarni tekislash hisobiga 2000 gektar qo'shilish topshiriqlar berilgan. Ushbu topshiriqqa asosan viloyat bo'yicha hozirgi kunda barcha tumanlarda ishlar olib borilyapti. Mana bugun seminar qilib hamma tumandagi fermerlarga ko'rsatdik qilingan ishlar to'g'risida. Birgina misol aytaman, Andijon tumanida Ismoil masjidi 26 km zakan zovurlarda roshlar tekislash hisobiga 11 gektar yer qo'shimcha qo'shildi. Buni dala chetlari qo'shilgan yerlarga asosan soya va oshqovoq ekinlari ekish tashkil qildik. Mana hozirgi mana Oltiko'l tumanida ham ushbu zovur tekislash hisobida 1 gektar yer mana
yani koşuluyor fermerge. Bir gehtar yerden körtürgenize aşkavak, nargi tamamen soyalar ekip, bana sular koyuladı. Bunu barca vilayet boyunca fermerlerge tavsiyeyi kılık kursatı bildik. Bir neticede her bir fermerge o tapşırı kılıp, bir günde özü de joylarat iştahşı kılıp, 2000 gehtar yerde hazır gününde 1000 gehtarı roşlar tekstilenip bulundu. Fermerler hem de suçlar tamamından amalga aşıldı bu işler. Me oleyemen, vilayette şu işlerden amalga aşılgenden ki bu 2000 gehtarda azgoka tavsiyeyi tamamlaş için azgoka mahsullarını yetiştirişke imkanat yaratıladı. Umar, mana shu necha yilda bir bu agroteknik tadbirlar amalga oshiriladi, mana shu zakan zovurlarda. Bungacha necha yil davomida bu aynan shu yerdan foydalanish imkoniyati bo'ladi. Mana zovurlar o'zi o'rtacha 4-5 yilda bir marta tozalanadi. Viloyat bo'yicha 7600 km zakan zovur bo'lsa, bir yilda 1000 km bo'lsa, o'rtacha 5-6 yilga to'g'ri keladi. Lekin undan tashqari zovur bir tomoni bo'sh bo'ladi. Uni doimiy foydalanish imkoniyati bo'ladi. Boring 5 yildan keyin ikkala tomoni ekilgan taqdirda ham bir tomonini agar zakanzor tozalasa, bu 5 yilgacha hech qanaqa unga xalaqdan berilmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. Bemalol dehqonchilik qilsa bo'ladigan imkoniyat bor. Fermerga o'ziga ham juda katta. Fermerga albatta bir hisoblab chiqdik. Shu 1 gektar yerdan kamida 10-12 million foyda qiladi. Bunga rasvot o'rtacha 3-3,5 million bo'ladi. Bu o'zi degani, bu degani 7-8 million sof foyda hisoblanadi bu. Yerdan foydalanishning samaradorligini oshirish, har bir qarichidan unumli foydalanish maqsadida viloyatdagi suv xo'jaligi tashkilotlariga qarashli ariq va zovullar, kanallar bo'ylariga ham oshqovoq ekish rejalashtirilgan. Shuningdek, tokzorlar tashkil etish, zovullar bo'ylarida tut plantatsiyalarini barpo qilish ham samarali usulga aylandi. Dala chetlari zovur bo'ylarida kilometrlab yerlarimiz foydalanishga kiritilish masalasi qo'llanilyapti. Oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda bu qanchalik ahamiyatga ega ekanligini bildinglar. 2000 dan oshiq fermerlarimiz bor Andijon viloyatida, paxtaqalla fermerlarimiz. Ularni atrofida hisob-kitob qilsak, 1000-2000 gektardan oshiq maydonlarda zakanda chopilgani, jalizlar turibdi. Hozirgi kunda shunda Andijon viloyatida ishlar boshlandi. Har bitta fermer yerga yer qo'shish, shu qo'shilgan yerda oziq-ovqat xavfsizligini o'zimizni, yurtimizni, aholimizni oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun oshqovoq, pomidor, shunga o'xshash sabzavot mahsulotlarini ekishni boshladik. Bundan tashqari dala chetlariga tut, uzum ko'chatlarini ham har bitta maydonga aylantirib, ekib, tarbiyalash boshladik. Umuman mana shu yerlardan foydalanish samarasi, endi bu joylarni yer qilish uchun bu yerda mineral, mahalliy o'g'itlar ham foydalanish kerak, to'g'rimi? Qanchalik bunga fermerdan yoki bir mana shu fermerlar kengashi tomonidan amaliy yordamlar ko'rsatilyapti, buni xollar yetkazib berish. Bog'dorchilik va issiqxonachilik agentligi bor, issiqxonachilik agentligi tashkil bo'lgan. Bunga muhtaram prezidentimiz 300 milliard pul bergan respublika bo'yicha. Bu orqali mana shu dala chetlari, ko'chatlarini, urug'larini o'zlari mineral o'g'itlarini bir yilga hech qanaqa garovsiz ta'minlab beryapti. Natijada endi hozir 1000 gektar hisob-kitob qiladigan bo'lsak, Andijon viloyatida hech bo'lmaganda bir 100 senderdan oladigan bo'lsak ham endi xudo xolasa juda katta natijaga erishamiz, xudo xolasa. Ulug'bek aka, mana shu fermer xo'jaliklarining dala chetlaridan unumli foydalanish, undan tashqari mana shu hosildorlikka hosil qo'shish davri boshlandi. Umuman tumanda, massivda qanday ishlar amalga oshirilgan? Massivimizda hozirgi kunda erta bahor mana ishlar boshlandi. Paxtalar ekilib bo'lindi. Bundan tashqari biz zakanni chetidagi yerlarni ham o'zlashtirib, ashlardan ham unumli foydalanish maqsadida, masalan, kecha prezidentimiz ham shu topshiriqlarni berdi. Avvalo prezidentimizga katta rahmat aytaman. Bu qishloq xo'jaligi bo'yicha klasterlarimizga, fermerlarga juda katta bir sharoit yaratib beryapti. Bunday sharoitda ishlashimiz kerak biz, bunday olib qaraganda. Endi biz massivimizda hozir mana bu ko'rib turibsizlar o'zingizlar, mana shu zakanni qirida yaqin 1 gektar yer o'zlashtirilib, agat olinib, chiroyli qilib, hozirgi kunda dorzor bo'lib turgan soya ekib, sug'orib, mana chiqqanlari ham o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rdinglar. Bir qismiga mana shu yerda ishlayotgan ishchi xodimlar uchun sabzavot ekinlari, pomidori, baklajon, bolgariskiy, shu qadari shuncha zakanni qirg'og'idan biz hisob-kitob qilib chiqdik. Agar oshqovoq ekadigan bo'lsak, o'shundan yaqin 10 tonnaga yaqin oshqovoq olish imkoniyati bor ekanda, bu ham fermer xo'jaligi uchun, klaster uchun bir katta daromadda. Hozirda Andijon viloyatida 2000 gektar yerimizga mana shu kollektor drenaj atroflaridagi tuproq uyumlarini olib chiqib ketish natijasida 2000 gektar yer o'zlashtiriladi. Hozirgi kunga kelib 1054 gektar tuproq uyumlari olib
çıkıp getirilip ekşiye tayyor holatiga keltirildi. Fermer xo'jaligi hamda klasslar tomonidan, suv xo'jaligi xodimlari tomonidan ishlar bajarilyapti. 1054 gektar bajarilib, qolgan ishlar hozir davom etyapti yana. Andijon tumanining Ismoiliy massivida turibmiz. Ismoiliy massivida 27 km kollektor dinash atrofidagi tuproq uyumlari olib chiqib ketildi. 7 gektar maydon o'zlashtirildi. Seminarda g'alla hosilining pishish davriga kelayotganligi, yetishtirilgan hosilni nesnobud qilmasdan yig'ishtirib olishga tayyorgarlik ishlari ham muhokama qilindi. Joriy yilda viloyatda g'alla hosildorligini 80 sentnerga yetkazish choralari ko'rilayotganligi, fermer ixtiyorida qolayotgan don har yilgidan ko'proq bo'lishiga urg'u berib o'tildi. Viloyatda joriy yil hosili uchun qariyb 79 ming gektarga chigit ekilib, bugun ko'chatlar undirib olinmoqda. Dastlabki kompleks agrotexnik tadbirlarni bajarish tizimi yaratilgan. Davlatimiz rahbari tashabbusiga asosan umuman mana shu fermer xo'jaliklarini paxta to'qimachilik klasterlariga biriktirilishi va bu joylarda mana shu yaqindan yordam berib, hosildorlikka hosil qo'shib, yuqori hosil olish imkoniyati yaratildi. Mana shu Oltinko'l tumanida aynan sizning klasteringiz tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarga to'xtalib o'tsangiz. Oltinko'l tumanida 5235 gektar yer biriktirilgan bo'lib, klasterimizga shundan 145 ta fermer bor tumanda, shular bilan hozirgi kunda shartnomalar tuzilgan. 5235 gektar yerdan 600 gektar klasterni o'ziga to'g'ridan-to'g'ri biriktirilgan joylar bor. Klasterni o'zini balansdagi yerlarni 200 gektar g'alla, 400 gektar paxta. Hozirgi kunda paxtalarimizni to'liq ekib 100% undirib chiqarib olganmiz. Hozir oziqlantirish ishlari, agrotexnik ishlari ketyapti bu yerda. Bizning o'zimizga biriktirilgan yerda hozirgi kunda har bitta yerimizda o'z a'zolari bor. Bu a'zolarni biz tumandagi shu kam ta'minlangan ayollar, temir daftar, ayollar daftariga kiritilgan ayollarni ishga olganmiz. Ayolni har bitta fuqaroni o'zini gektari bor-da. Bu gektardan qanday manfaat ko'radi bular? Bular oldin qanaqadir summaga ishlagan bo'lsa, hozir doimiy ish haqi mavjud bularda. Har oyda oyma-oy pulini olib boradi. Bundan tashqari rag'batlantirish ishlarimiz bor. Har bitta odam o'zini oilasi bilan chiqib ishlaydi, o'zidan kelib chiqib, menga yarim gektar beringiz, menga bir gektar bering dedi. Biz shundan kelib chiqib o'zini nimasi bilan beramiz. Hosildorligiga qarab turib, o'zini rag'batlantirish ishlari ketadi. Har bitta ishini birinchi o'rinda bajarganligi, misol g'o'zani holatiga qarab yoki bo'lsam bug'doyni holatiga qarab o'ziga rag'batlantirishlar ketaveradi. Ha, yakunda bir bug'doy paytida o'z-o'zidan ish haqsidan tashqari bug'doy beramiz. Chorvasi bo'lsa somonni oladi, shu o'ziga ekin maydoni beramiz. Yerga yer qo'shish masalasi juda bir samarali usul ekanda, hozir sizga biriktirilgan fermer xo'jaliklarining necha gektar maydonida mana shunday yerlar qo'shildi va bundan qanday unumli foydalanish reja qilindi? Hozirgi kunda shu turgan dalamizda 13 gektar bo'lib, bu yerda salkam yarim gektar, 47 sotik joy qo'shildi bugungi kunda. Shu yerdan biz hozir mana o'zimiz shu yerlarga kerak, ehtiyoji uchun kerak bo'lgan har xil turdagi sabzavot mahsulotlari ekdik, tut ko'chatlari ekdik. Mana hozirgi kunda uzum ko'chatlarini ham ekishni boshladik. Uzum yetishtirishdi ham mana 5 yil muddatda mana shu joy yuqori hosil olishi mumkin, to'g'rimi? Mana shu bu yerda kartoshka, qishloq xo'jaligi mahsulotlari bu fermerni o'ziga qanchalik bir foyda beradi? Albatta foyda bu. Hozir mana 5 yilda kavlan yer qo'shiladi. Mana 5 yilda kavlanadi. 5 yilda misol kelib qilinadigan bo'lsa, bu atvallar turadigan bo'lsa, siz xarajatingiz 1 yilda bilan o'zi chiqib ketadi. 4 yil bekarga foydalangandek bo'lasiz-da buni. 5 yilda bir kavlanadigan zovurlarni misol uchun hozir tekislab mana narsalar bor. Biz yana 4 yil foydalanamanda bundan men hozir. O'zimizga ehtiyoj uchun mana kerak bo'lsa daromad olinadigan yerga aylandi. Yerga yer qo'shilib endi hozir o'ylas, bitta men 13 gektardan hozir olib qarayapman. Qolgan joylarimizda ham hozir Qarag'on viloyatida 2000 gektar qo'shildi. 2000 gektar qo'shilib ketadi-da. Endi mana hozir hosildorlikka hosil qo'shish masalasida mana shu 50 sentnerdan oshish, endi Oltinko'l sharoitida 60-70 sentnerdan hosil olish mumkin. Bu klasterga, fermerga qanchalik foyda bu bugungi agrotexnika? Endi qanchalik hosildorlikni yuqori olsangiz, daromad shuncha ko'payaveradi. Fermerlarga juda katta bir qulaylik bo'lib qoldi. Fermerni dalasini boshiga mineral o'g'it, mahalliy o'g'it, bu ko'chat hammasida o'zi klaster tomonidan olib berilyapti, to'g'rimi? Fermerdan bugun nima ish qilish qoldi xolos? Fermerdan shu ishlash kerak. Hozirgi kunda mana mineral o'g'itni beramiz. 100% ta'minotini yaratib beramiz.
firmes fakat işlep hasıl da alıda aşırıp şu kılandı şu. Ve şu paxta alış mümkün değil mi? Siz bana rica olsa gerek klaster tamamını çünkü paxta alamam ve şunu kayıta işlep çünkü alayım işte talaga eğlendiremem şunu işlep çıkarışken yön altıramam degen ricalar var mı? Hazır günde bana 5235 hektar joyda 40 sentiner 41 sentinerden biz şartlama tüzgahımız. 20 milyonu paxta alışım gerek tümen bu içi. Otga alışımda yarışıldı. 37 sentiner koyuluyen bir yıl şu 40 sentiner tümen bu içi firmeler tamamen 40-41 sentiner. Uzumuzda maksat kıganımız 50 sentiner. Seminar işi de bugünge aldığında türgen vazifelerini sıfatlı bacarış, maksatlarga erişiş üçün çın dıldan mehnat kılış gerekliğe. Ulayetin her ilgi kışlak hocalıgıdaki yutkularını saklap kalış masuliyatı. Üşmü masuliyatını hıskılıp, bu ilgi kışlak hocalıgı sahasıdaki yutkularını her ilgidek saklap kalış gerekliğe itibar karatıldı. Viloyatdagi mavjud fermer xo'jaliklarining dala chetlaridagi mana bunday o'zlashmagan hududlarni o'zlashtirish orqali 2000 gektar maydonda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish imkoniyati yaratilmoqda. O'z navbatida fermer xo'jaliklarida faoliyat yuritayotgan 2000 dan ortiq fuqarolarning bandligini ta'minlash qolaversa, ular ushbu yerlardan unumli foydalangan holda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish va ro'zg'orini butkulishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bu yerlardan mutaxassislarning fikriga qaraganda 5 yil muddatda foydalanish imkoniyati yaratiladi va kelgusi yana 5 yildan keyin ham bu joylarda drenaj, tozalash ishlari olib borilgandan so'ng yana qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirish va aholining daromadlarini muttasil ko'paytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Bu Andijonda boshlangan tajriba hozirda 1000 gektardan ko'proq hududda amalga oshirildi va kelgusi chorakda bu ishlar o'z ishini yakunlashi ko'zda tutilmoqda.